Baxmal tumanida Jizzax Toshtepa tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli Baxmal baraka chevarlari tikuvchilik majmuasining faoliyat boshlagani hudud xotin-qizlarining ijtimoiy hayotda o'z o'rnini topishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ahamiyatlisi shundaki, tikuvchilik kompleksida 200 nafardan ziyod xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Baxmal tumanida aholi, ayniqsa xotin-qizlarning ish bilan bandligini ta'minlash borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bugun hududdagi Fayzobod, Oqtosh, Qutlug'obod mahalla fuqarolar yig'ini hamda tuman markazi Osmat shaharchasida yashovchi xotin-qizlarning yuz chehrasida quvonch. Ushbu Baxmal baraka chevarlari tikuvchilik fabrikasida 140 nafar ijtimoiy daftarlarda turuvchi xotin-qizlar hamda 66 nafar ishsiz ayollar mehnat qilishmoqda. Noyabr oyidan boshlab faoliyatimiz boshlandi. O'sha paytda 60 kishida ish o'rni bor edi. Bora-bora ish o'rnimiz rivojlanib, ishchilarimiz ish faoliyati yaxshilangani uchun ish o'rinlarimiz ham ko'tarildi. İki smena ishlaymiz. Birinchi, ikkinchi smena. Birinchi smena bir kun ish, bir kun dam. Futbolka, lasina, yosh bolalarga detski kiyimlar ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqariladigan mahsulotlarimiz Rossiyaga eksport qilinadi. Ayni paytda bichish, tikish bobida peshqadam baxmallik qo'ligul opa-singillar trikotaj matodan bolalar uchun tikilgan liboslar alohida e'tibor bilan zamonaviy dizayn asosida yaratilib, xorijiy davlatlarga eksport qilinyapti. Keng va yorug' shinamxona undagi yuqori zamonaviy texnik tikuv jihozlari esa ish unumdorligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Yaratilgan bu kabi shart-sharoitlardan Saltanat Abdurasulova kabi opa-singillarimiz behad mamnun. Hamma uyda bekorchi edi shu vaqtgacha. Hozir kunda ish faoliyatining hammasi yuritilyapti. Xudoga shukr, hamma xursand. Yaxshi. Davlatimiz rahbarining mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi farmoni maqsad va mazmuni yurtdoshlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashlik, baxtni, farovon hayotni ta'minlashga xizmat qilmoqda.